Kepa pas qilib olib. 1200 gradusga kraskaga garantiya berishyapti. Pastkashilar promoy Rossiyadan keladi. O'zingiz olib bordingiz. Xolon pulga oling. Pechkani tutamaganligi uchun, eko pechka bo'lganligi uchun yangi remont bo'lgan mehmonxonalarga, yangi bir uylarga remont bo'lgan uylarga qo'yilyapti. Assalomu alaykum yangi biznes YouTube kanali obunachilari. Mana 2024 yilgi mavsumimiz o'zi boshlangani ancha bo'lgan. Lazbek akamiz, ixtirochimiz. Xudo xolasa bugun 29-oktyabr. Sentyabr. 29-sentyabr. Mana Lazbek aka 2024 yilda birinchi marta video qilishimiz ikkovimiz. Lazbek akam o'zining kanallarida, Pechkus kanallarida anchadan beri video qilib, yangiliklar haqida ma'lumot berib boryapti. Lazbek aka shu yangiliklar haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Yilgi yangiliklarimiz, xudo xolasa pechkamizni o'tgan yilgi sezonnikidan ko'ra ancha kuchaytirganmiz. Xo'p, kameralari ichkarida havo beradigan kameralar 2 ta endi 4 ta bo'ldi. Buni hozir ochib ko'rsatsak ham ma'lum ko'rinmaydi. Xo'p, tevasi o'sha 2 yillik listdan bo'lyapti. Pasi 208 yillik listdan bo'lyapti. Bitta latoy beringda. Bir latoy qildik, xudo xolasa. Latoy. Latoy bo'ladi. Bir latoy ko'p xaridorlarimizdan taklif tushgan edi. Shunaqa latoy qilsalaring yana ham akkuratni bo'lar ekanda. Bu pechkani tutamaganligi uchun, eko pechka bo'lganligi uchun yangi remont bo'lgan mehmonxonalarga, yangi bir uylarga remont bo'lgan uylarga qo'yilyapti. Bilasizlar, hozir remontga ham xazlagan pul ketmayapti. Shu remontlarni nima deydi, bulg'amaslik uchun eko pechkadan foydalanishlarni tavsiya beraman. Endi kulni olayotganda, uborka qilayotganda, tozalayotganda mana bunday qulaylik qilib qo'yganmiz. Xudo xolasa kurayda olinadi. Polni shunday tushadi. Alat tushgandan keyin beton olib nima qilinaveradi. Belgiyana qilgan yangiliklarimizdan logotip. Asosan logotipga e'tibor berasizlar. Agar shu logotip bizdan bo'ladigan bo'lsa, shu ko'rgan bo'lsalaring, bizdan bo'ladi pechkami. Logotipli bo'lsa. Bizdan kopiya qilayotganlar juda ham ko'payib ketdi. Bunisida mehnat qilib, bosha qilib, sinab, metallonga tashlab, shu holatga yetgungacha endi 4 yil davomida o'zim bilaman. Lekin endi bu trendga chiqib, hammaga ma'qul bo'lgandan keyin endi buni kopiyasi ham ko'payib ketdi. Endi shu kopiyalardan nimani ajratishli maqsadida bunaqa belgi o'ylab topdik. Dizaynerlar bilan ishlab bosha qilib shunaqa belgi qildik. Shu belgi bo'lsa, значит, bizdan ekanligini bilib olishlaringiz mumkin. Yana yangiliklardan 1200 gradusga chidaydigan, 1200 gradusga chidaydigan nima qildik? Kraska qilyapmiz hozir. Shu kraskalarimiz hammasi 1200 gradusga chidaydigan kraskalardan qilinyapti. Xo'p, yana o'zi xaridorlarimiz mayti shunday bo'lsin, mayti bunday bo'lsin deb xaridorlarimiz ko'p yordami bilan shu holatga pechka kuchayib keldi. Mana bunaqa holatlarda, qilib bering deganligi uchun bunaqalarni ham qilib o'ylab topib chiroyli joyga qo'ydik. Pechkalarimiz yana ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ldi. Xudo xolasa bemalol zagaz qilaverasizlar. 1200 gradusga kraskaga garantiya berishyapti. Pastkashilar promoy Rossiyadan keladi. Bu kraska bu deparada yo'q. Shu O'zbekiston territoriyasida promoy Rossiyadan zakaz qilib olib keltiramiz. Xudo xolasa bemalol shu 1200 gradusgacha 1000 gradusda temir cho'g' bo'lib ketadi-da. Endi 1000 gradusligini sevsak bo'ladi. Lekin bizni pechkamiz eng kuchlisi, eng zo'ri bo'lishi kerak. 200 zapasi bilan bo'lyapti deganda. 200 zapasi bilan qilib, xudo xolasa eng kuchligini sepyapmiz. Bemalol Lazbek narxlarida ham narxlarida bilan bu tarafda. Narxlarida standartdan mos standart bo'ladigan bo'lsa, narxlarida ham farqi bor. Qo'shilib oladi. Agar bu kraskani agar o'zim olib kelib sepib olaman deydigan bo'lsangiz, 1200 gradusligida. Bu yerda 100 mingga yaqinlashib qoladi. Mana shu bitta bankasi bittaga sepish. Keyin bittasi bittaga yetmaydi ham. 3-3 yetadi. Lekin biz bunga 50 ming qo'shganmiz xolos. Narxidan 50 ming so'm. Narxiga 50 ming razisa qiladi kraskasi. Xo'p, tevasiga rishotka qilsak qo'shilib qoladi. Orqasiga suppa qilsak qo'shilib qoladi. Standart holati va shu holat. Buni ham hozir orqasiga suppa qilib qo'yilgan, bunga ham 50 ming qo'shilgan. Hozir bitta olib chiqaman. Dvaynoy listda. Dvaynoy list qilgan. Mana shu listni ichidan ham yana bitta xuddi shu 208 listdan qilib berilyaptida. Qolcha esa 5-6 bo'lib qoladida, past 5.5-6 bo'lib qoladi. Xo'p. Mana bunaqa 208 listlarni
Mana bu ko'rinishda kestiramiz. O'rtasini ham kestiramiz da. Shunaqa 2-8 lik qalinliklarni pechkalarimizni ichkarisidan 3ta tarafiga qo'ydiramiz. 3ta tarafiga qo'ydirganimiz hisobiga asosiy ko'mir yonadigan joyini asosiy nuqtasiga qalinroq qilyapmiz pechkamiz umri uzoq bo'lishligi uchun. Shuni hisobiga ham 50 ming so'm qo'shilib qoladi. O'sha savollarga yana bitta İta peçka bilan ikinci peçkamız 150 ming so'm 200 ming gacha farqi qoladi-yu. O'shani ko'pchilik so'rayapti. Peçkalarning razmeri qanaqa deyapti. Yo, puli har xil bo'lgani uchun ha, razmerida farqi bor. Yo'q, razmerida farqi yo'q, effektida ham farqi yo'q. Umrida farqi bo'ladi. Mana buni hisobiga umrida farqi bo'ladi. Peçka misol 10 yil xizmat qilmaydi, 15 yil xizmat qiladi yoki 8 yil xizmat qilmaydi, 12 yil xizmat qiladi. Xo'p, shuni hisobda farq bo'ladi. Videoda kraskalangan. Ha, kraskalangan. Tevasida rushotkasi bor. Ba'zi birlar aytadi, bola chaqam yosh deydi, choyni qo'yib qo'ysam totib olmaslik uchun ustiga rushotka qilib bering desam, mana bunaqa rushotkalar qilib beramiz. O'tkazil bu rushotkalar unchalik moda bo'lmagan. Ha, bu pechkada suv qo'yib qo'ysa qaynab ketaveradi, qaynab ketaveradi, sovuq suv muammo bo'ladi, chunki o'zim ham foydalanaman. Sovuq suv muammo bo'ladi. Uyda ichida issiq suv bor, tashqaridan sovuq suv olib kelib, masalan, sizga tahorat uchun iliq suv kerak bo'ladigan bo'lsa, shunday bo'ladi. Shuning uchun mana bunaqa suppa ham qildik. Bunaqa ham suppa ham qildik. Yoniga qumg'onni qo'yib qo'ysangiz, ertalabki issiq, iliq suvlar turadi yoki ovqat qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Shunaqa narsalar qo'y. Lekin bekka ko'mir, o'tin degan narsa qo'yilmaydi, chunki bu issiqni nimani issig'i baland bo'lganligi uchun bekka yonadigan narsalar qo'yish tavsiya bermaymiz. Joydan ham yutilibdi-da, yoniga qo'ymaydi endi. Ha. Keyin bu orqa oyoqlari o'zi baquvat, buni ustiga chiqib sakram ham ko'rsatib berganmiz. O'zi baquvat, yana ham baquvatlashib nima bo'ldi endi shuni hisobiga. Tamom. Agarlar shu birgaga e'tibor berasizlar, asosiysi mana shu hozir patent qilib, tovarni belgimiz shu, patentlargacha olganmiz. Bizda nima bor? Hali qiziqchilik gap bor. Bitta biznes boshlansa, bizda o'zbekchilikda bunaqa biznes deb qo'yganim. Bitta odam boshlasa, maymun biznes. Ha? Maymun biznes. Maymun biznes, ha. Hozir mana bu mehnat qilib, mana ixtiro qilib, tayyor trendga olib chiqib qo'ydingiz. Ko'payib ketganda, qanaqasi kopiyalar. Kopiyalar uchun. Akalar, bunaqada rivojlanmaymiz-da, birodar bo'laylik. Xursand bo'laylik. O'zbekiston rivojlansin. Bitta narsani qayta-qayta kopiya qilaversak, rivojlanmaydi. Mana shu brend bo'lgan pechkalar hammasi o'sha birinchi o'ylab topilgan. Laza akam bilan o'tganlar ham 20-30 ga yaqin video qilganmiz. Hammasi birinchi ixtirochi. Nima deydi? Mana shu o'ylab topilgan originalida. Qolganlari kopiya hisoblanadi-da. Xudo xolasa Azamjon, buni patentlash jarayoni yakunlanib qolyapti. Xudo xolasa bunga patent olganmiz. Mualliflik huquqi, lekin pechkani shakliga endi tayyor bo'ladi, ozgina vaqt qoldi. O'sha Toshkentdan pochta qilib berib yuborsa bo'ldi, xudo xolasa. Ko'pachilarga ham chora ko'ramiz. Yo, ko'pachilarga biz g'arazli niyatimiz yo'q. Qanini ursin, lekin ha, qanini ursin, lekin biz ayamaymiz-da bunga materialni. Ayamasdan keraklicha o'sha kerakli miqdorini qo'shib shunday qilamiz. Kopiya qilayotganlar farqi yo'q ularga. Gap bizga keladi. Arzon narsani tiqadida, boshqa 200 so'm arzon sotib, arzon sotib, boshqa qilishib, materiali, misol, rossiyski garantchilik ishlatmaydi, yoki boshqa ishlatmaydi-da, keyin ichlarida kolasniklarda ham farqi bo'ladi. Boshqa qilishadi-da odamlarni yolg'on qo'shib sotib pul qilishyapti, ular kerak emas. Gap kelsa bizga keladi. Xavfli-da, bizni asosiysi tutamaslik. Ha, tutamaslik. Bizda eng asosiy birinchi oldingizga qo'ygan maqsadimiz oilaviy xavfsizlikni birinchi o'ringa qo'yganmiz. O'zbekistonda ishlab chiqayotganimizda. Nimaga? Buni og'zini ochib, bu yoqda og'zini ochib, sinab ko'rganmiz. Yoqib, uyni ichiga qamab, 3 soat, 4 soat ko'mir yoqib olgandan keyin kirib, o'sha is gazi bor yo'qligini tekshirib, boshqa qilib, shunaqa analizlar qilamiz. O'shunaqalarni qilib yurib, bekkacha olib kelganmiz. Lekin ko'piyachi nima qiladi? Pul topish maqsadida kirgan uchun ko'piya qilaveradi, unga farqi yo'q. Temir pulga aylansa bo'ldi. Tutaydimi, tutamaydimi? Buni umuman ishi yo'q. Buni agar bitta joyi noto'g'ri qilinsa, baribir tutaydi-da. Ertaga is gazi bunga ishonib, Rossiyada turib olib berishadi. Ko'pchilik Rossiyadan ko'rib zakaz qilishadi. Uyda bezapasni yosh oilasi boqadi, misol o'zi uzoqdan turib zakaz qiladi, olib borib berishadi. Misol o'sha ayoli bola chaqasi bilan foydalanadi.
Yok şimdi işler çıkarsın, biz giden zor bulsun koyalı koyalı. Başka gerek yok. Oldu? Oldu. Ne o kol? Yani yengeli mi? Yengeli biraz. Kol değil. Kömür yok. Ha. Ne bana?